paytda Rossiyada bo'lgan O'zbekiston fuqarolari mamlakatning bir qator hududlarida tashkil qilingan saylov uchastkalarida saylovlarda ishtirok etishmoqda. Biz ovoz berish jarayonida ishtirok etish uchun kelgan o'zbekistonliklarning bir nechalarini suhbatga tortdik. Men Bunyod Bozorov, Bunyod O'zbekiston fuqarosiman. Podmoskvada ishlayman. Ozgina bo'lsa ham ishonch bor, shuning uchun keldim. Nimaga ishonch bor? Endi shuncha ochiqlik siyosatini olib boryapti, mana shunchalik debatlarni ko'rdim, demokratik debatlarni ko'rdim. Endi qovun turish tushirishlar bo'lyapti. Bari bilan endi boshlanishi yaxshi meningcha. Hozir siz nechiga kirdingiz? 24 ga. Saylovda birinchi qatnash. Birinchi marta qatnashdim. O'zbekistonda ham qatnashmagan. O'zbekistonda ham qatnashmaganman. Qiziqdim, ozgina siyosatga ham qiziqdim. Kelajakka befarq bo'lmas kerak. Nimaga desangiz, bu yerda ham Rossiyada ham ochiqlik siyosati ancha yaxshi, bizga qaraganda yaxshi. Bizda ham lekin boryapti, juda yaxshi bo'lib boryapti. Bu bo'layotgan saylovlarda qaysi partiya yutishidan qat'iy nazar, o'sha qaysi partiya yutsa o'zbek xalqini manfaatidan kelib chiqib va'dalar berdi. Shuncha katta-katta va'dalar beryapti. O'sha va'dalarni bajarsa, bajarishi kerak. Agar bajara olmasa, iste'fosini bersin. O'zlari aytyapti, iste'fosini beramiz, agar shu va'dalarni bajara olmasak, iste'fomizni beramiz deb liderlarni o'zlari aytyapti. O'zbekiston kelajagi uchun befarqmasman. Oz bo'lsa ham ishonch bor. O'sha ishonch so'nmasin. Manafisa Mayotgorova nafisa. Ancha yildan beri Moskvaga kelib, Rossiya nimasiga kelib ishlab ketamiz, oilamiz bilan bu yerda yashaymiz. Shu uchun har yil qanaqa saylov bo'lsin, tadbir bo'lsin, nima bo'lmasa kelib, ovozimizni berib, o'zimizni O'zbekiston nimasini, fuqaroligimizni yo'qotmasdan burchimizni bajarib ketyapmiz. Shuncha yil shu yerda emigrant bo'lsak ham, o'zimizni nima fuqaroligimizni yodimizdan chiqarmaymiz. Vatanni sog'indingizmi? Hozir gapiryapsiz, ko'zingiz yosh bo'lyapti. Albatta sog'indim. Yaxshi ko'raman O'zbekistonni. Sog'inamiz. O'zbekistonni yaxshi ko'ramiz. O'zbekiston uchun bu yerda ishlayapmiz. Bugun dam olish kuni, shu uchun keldik saylovga. Yangiliklardan xabarimiz bor, pastani O'zbekiston yangiliklaridan xabar olib turib, qanaqa tadbirlar, qanaqa nima bo'lishidan xabardor biz pastda hamma vaqt. Moskvaga yashab kelayotgan bo'lsangiz, o'zimizni, vatanimizni yangiliklari biz uchun birinchi joyga turadi. Shu uchun avval kelib saylov berib, keyin boshqa ishimiz bilan o'zi band bo'lamiz. Nimalar o'zgarishini xohlaysiz? Yaxshi tomon, yaxshi tomonlama, taraqqiyot, kelajakka buyukga ishonib, shu yerda kelib, shu saylov berib, ovoz berib ketyapmanki, shu beradigan ovozim, men ishonamanki, deputatlar yaxshi ish bizning manfaatimizga ishlaydi. Mening ishonchim komilki, O'zbekiston kelajakka buyuk bo'lib ketadi. Bizga oldindan aytishgan edi, to'g'ri sharoitga qarab 12 dekabrdan boshlab bugungi kunigacha kelishida muddatgacha hamma o'ziga qulay vaqtni tanlab kelishini ta'kidlab o'tishgan edi. Shunga qarab kelajakda shu O'zbekistonimizni kelajagi uchun yangi o'zgarishlar bo'lishini kutib qolamiz. Ну, shunga nadeza qilib ovoz berdik. Oldin ham saylovlarga qatnashganmisiz? Да, regularly qatnashib turamiz. Bu yoqda xariya. Siz o'qiysizmi? O'qiyman, 4-kurs. Talaba. Qayerda? Moskva davlat texnika universiteti. Musofirchilikda birinchi marta saylovlarga qatnashdim. Asosiy o'zi ancha yillar qiziqib yurgandim. O'zim Moskva oblastida turaman, uzoq bo'lsa ham keldim. Men kutgandim ko'pchilik bo'lib kelishadi. Qanaqadir to'planib o'zbeklar shu yerda ovoz beriladi deb o'yladim. Yo'q, yo'q. Kam. Ichkarida ham kam. Men kirgan paytda kam. Nimalarni o'zgarishini xohlaysiz? O'zimni sharoitimdan aytadigan bo'lsak, O'zbekistonda ish o'rinlari yaratilib, qanaqadir muhojirlarga, mehnat muhojirlariga O'zbekiston o'zida sharoit qilinsa. Asosiy o'zim fikrim endi, o'zimda muammo. Umuman olganda O'zbekistonda demokratiyaga qanaqa qadam tashlash uchun o'zlarini qo'shadi degan qanaqa o'ylar bor. Men ovoz bergan deputat aynan O'zbekistonda demokratik islohotlar qila oladigan darajada ham amaliy qiladigan darajada ishonaman shunaqa bo'lishini. Shuning uchun shu kishiga ovoz berdim. Endi shu nomzodlarni ko'rdim. Nomzodlarni bir biografiyasiga qaraydigan bo'lsak, bir-biriga juda ham o'xshaydi.
tug'ilgan yili ishlab bosib o'tgan yo'llari o'xshaydi. Asosiy saylov partiyalar uchun bo'lganligi uchun men o'zimga ma'qul bo'lgan partiyaga ovoz berdim. Odamlarimiz erkin fikri, gapirishi, ozgina mana gapiryapmiz, mana siz sizlarga ham oldin agar nima qilganingizni ketaverardik. Qo'rqib misol uyga borsak olib kirib qo'yadi, boshqa qiladi. Erkin gapiryapmiz mana ozgina. Shu birinchi o'rinda odamlarimiz erkinligi. Ya shu yo'l ochib bersa yaxshi bo'ladi. Keyin qolgan ishlar o'zidan o'zi bo'lib ketishiga ishonamiz. Bu yerda ovoz berish jarayonlari kech soat 20 ga qadar davom etadi. BBC O'zbek xizmati, Sohiba Hayot, Moskva.